Kelishib qo'shimchalarimizda davom etamiz. Navbatdagi qo'shimchamiz dan, ya'ni chiqish kelishiga qo'shimchasi. Bu o'zbek tilida bir xil shaklda dan ishlatiladi. Turkchada esa dan va den shakli bor. Bunda ham bizga unlilarning qalin va inja shaklidagi qoidasi kerak bo'ladi. Bu qo'shimcha yuqorida ko'rganimiz da qo'shimchasi qanday ishlatilsa, xuddi shu qoidalar asosida ishlatiladi. Stikcha shahab qoidasini ko'rib o'tgandik. Danda ham ayni shu e, qoida bizga kerak bo'ladi. Danni so'rog'i neredan? Neredan degani qayerdan degani. Ana shu so'roq berilganda biz so'zlarga dan, den yoki tan, tenni qo'shib javob beramiz. Masalan, neredan keliyorsun? Qayerdan kelyapsan deganda charshidan keliyorum. Charshi bozor, charshidan qalin bo'lganligi uchun charshidan keliyorum. Keyingi nereden geliyorsun? Evden geliyorum. Ev. İnce bo'lganligi uchun evden geliyorum. Keyingisi nereden geliyor? Savoli bor bu yerda. Sinema. Qaraymiz oxirgi bo'g'iniga. A qalin turibdi. Fistik shahab yo'q. Shunda sinemadan geliyor. Nereden geliyor? Kütüphaneden geliyor. Nereden geliyor? Postaneden geliyor. Nimaga? Chunki i inja unli turibdi. Keyingi qo'shimchamiz esa jo'nalish kelishiga ga qo'shimchasi. Bu turkchada bitta harf bilan a yoki i bilan ifodalanadi. Bu yerda ham bizga kerakli bo'lgan qoida qalin va unlilar qoidasi. Chunki bu qo'shimchalar ikki shaklli qo'shimcha hisoblanadi. Bizda esimizda bo'lsa, ikki shaklli qo'shimchalar, to'rt shaklli qo'shimchalar bor degan edik. Yuqorida tushum kelishigini to'rt shaklli qo'shimcha degandik. Bu ikkalasi ham ikki shaklli qo'shimcha hisoblanadi. Qalindan keyin so'zga a, injadan keyin esa qo'shamiz. Agar so'zimiz unli bilan tugagan so'z ism bo'lsa, o'rtaga bitta y orttiramiz. Masalan, oda xona degani a bilan tugayapti. Xonaga deyish uchun odaya. Baxche o'sha bog' degani bog' bog'ga deyish uchun baxche ye shaklda bitta ye orttiramiz. Mana bu yerda endi so'rog'ini birinchi ko'rib o'tadigan bo'lsak, nereye degani qayerga degani. Biz yuqorida neredan, qayerdan degandik. Nereye esa qayerga deb tarjima qilinadi. Xo'p, nereye gidiyor? Qayerga ketyapti? Universiteye. O'zi bu yerda gani mana bu i'ni o'zi beradi. Universite unli bilan tugaganligi uchun bitta ye orttirilyapti. Keyingisi nereye gidiyor? Hastane unli bilan tugayapti. Diqqat qilamiz. Hastaneye. Markete undosh bilan tugasa faqat o'zini qo'shib qo'yaveramiz. Nereye gidiyor? Sinema ye orttirib sinemaya. Hop. Nereye gidiyor? Kütüphaneye gidiyor şekilde ishlatiladi.